tibbiyot nuqtai nazarida bir shubha paydo bo'layaptiki, bu odam haqiqatdan ham is joyidami, qo'pol qilib aytsak. O'zbekiston uchun umuman xavf bormi bu gaplarda? Men nazarimda hech qanday xavf yo'q. Vladimir Putinning Rossiya 1 telekanalida namoyish etilgan Rossiya Kreml Putin filmidagi tarixan Rossiyaga tegishli bo'lgan hududlar va rus xalqining sobiq ittifoq respublikalariga sovg'asi haqida aytgan gaplari o'zbekistonliklar orasida jiddiy munozaraga sabab bo'lmoqda. Putinning so'zlariga ko'ra, Sovet ittifoqi tuzilishi vaqtida respublikalarning ittifoq tarkibidan chiqib ketish huquqi belgilab qo'yilgan, ammo jarayon tartibga solinmagan. Jumladan Putin shunday davom etadi: "Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с тобой подарки от русского народа". Biroq Rossiya prezidenti bu gaplari bilan aynan qaysi sobiq ittifoq respublikalarini nazarda tutganiga oydinlik kiritmagan. Ammo 2014-yilda Qrimning Rossiyaga qo'shib olinishi ortidan sobiq ittifoq davlatlarida Vladimir Putinning tarixiy hududlar bilan bog'liq siyosatiga nisbatan xavotirlar paydo bo'lgan. BBC prezident Putinning bu gaplarini izohlab berish va mazkur bayonotning O'zbekistonga ehtimoliy ta'siri borasidagi fikrlarini so'rab, tahlilchilar Anvar Nazir va Bahrom Rajabovga murojaat qildi. Bu yerda yana bitta narsa kuzatilyaptiki, qanaqadir nosog'lom fikrlash, hattoki tibbiyot nuqtai nazarida bir shubha paydo bo'layaptiki, bu odam haqiqatdan ham is joyidami, qo'pol qilib aytsak. Chunki juda qiyin bo'lyapti faqatgina siyosatshunoslik nuqtai nazaridan izoh berishga, bu yerda psixologiya, psixiatriyani jalb qilishga majbur bo'lyapmiz. Mana endi shuni ichida, shu gibrid siyosati ichida Vladimir Putin hozir o'zining sevimli mavzusi sobiq ittifoq Rossiya imperiyasini tarixini kovlashga o'tdi. Bu birinchi marta emas, bu debyut emas. Bir necha yil oldin eng katta falokat bo'lgan o'sha Sovet imperiyasi, Sovet ittifoqi qulagani deb o'zi tan olgan. O'shandan beri Sovetni tiklash, Sovetni o'ynar, Stalin shaxsiyati orqali o'yinlar ketyapti. Ikkinchi jahon urushi mavzusi orqali o'yinlar ketyapti. Shularni ichida doim shu o'yinlar ketyaptida, shu o'yinlarni ichida asosiy maqsad Rossiyaning mavqeyasini ko'tardi. Putinning gaplari aynan Rossiyada konstitutsiyaga kiritilajak o'zgartirishlar va qo'shimchalar masalasida aytilgan fikrlar doirasida aytilgan gaplar bo'ldi. Aynan agar e'tibor bersangiz, 67-chi band O'zbek Rossiyaning konstitutsiyasining 67-chi bandiga ikkinchi qism demak qo'shiladi va o'sha ikkinchi qismda aytilganidek aynan Rossiya Federatsiyasi o'z suverenitetini va hudud daxlsizligini ta'minlaydi va Rossiya davlat chegaralari demak delimitatsiya, demarkatsiya, redemarkatsiya vaziyatlardan tashqari hollarda aynan Rossiyaga tegishli hududlarni to'liq yoki qisman aynan o'zlashtirib olish, boshqa davlatlar tomonidan o'zlashtirib olish man etiladi va bunday xatti-harakatlar taqiqlanadi. Demak, aynan shu kontekstda qaraydigan bo'lsak, Rossiya tarkibidan Rossiya subyektlari, shu federatsiya subyektlari nazoratsiz, umuman mexanizmsiz chiqib ketish imkoniyatidan mahrum bo'ladi. Aynan shunga, shu kontekstda aytilgan demak, sobiq ittifoq mamlakatlari ittifoqdan chiqib ketish mexanizmi yo'qligi haqida Putin tomonidan ta'kidlab o'tilgan edi. O'zbekistonni tabiiy boyliklari, resurslari ko'plari juda katta pulga Sovet davrida talon-toroj bo'lgan va buni o'lchashga hattoki vaqt yo'q, o'lchaydigan bo'lsa o'sha bir aytishadi, Rossiyani oldi O'zbekistonning qarzlari bor, o'sha qarzlardan 10 barobar ko'p O'zbekistonning xarajatlari bo'lgan.
inson resurslarini yo'qib ketishi, yerlarimizni necha ming, 100 ming gektar yerlarni оборотdan o'sha ishdan chiqishi, sho'rlanishi, bitta dengizdan mahrum bo'linishi. Endi aytishadi, korxonalar qurilgan, o'zbeklar unda ishlagan yo'qmi degan savolga tarixchilar allaqachon javob bergan. O'zbeklarning sonidan 7% aholi 7% faqatgina zavodlarda, korxonalarda ishlagan. Qolgan 90%dan oshig'i hech qachon hammasi qishloq xo'jaligidan band bo'lgan. U korxonalar biz uchun qurilmagandi. Bunaqa narsalarni ko'ylasangiz, Vladimir Putinga ratsional dalillar bilan javob berishingiz mumkin. O'zbekistonning hech qanaqa qarzi yo'q. Shu gaplarning O'zbekistonga tegishli bo'lgan joylariga e'tibor qaratsak, Rossiyadan albatta bunday revizionist ruhdagi gaplar birinchi marta yangrayotgani yo'q. Ma'lum bir siyosiy elitaga tegishli ma'lum bir shaxslar tomonidan, hattoki kommunistik partiya tomonidan ham aynan 90-chi yillarda bu gaplar yangragan edi. Aynan sobiq ittifoq mamlakatlari, aynan hozir mustaqil bo'lgan mamlakatlar noqonuniy yoki mexanizm mavjud bo'lmagan tartibda, demak, mustaqilliklarini e'lon qilib mustaqil bo'lib olishgan degan gaplar ham yangragan. Aynan o'zbek parlamentida ham bunga javobi bo'lgan. Demak, davrni ortga qaytarib bo'lmasligi haqida va barchasi xalqaro huquq normalariga zid bo'lmagan holda barcha mamlakatlar, shu jumladan Rossiya tomonidan ham shu mamlakatlarning va shu jumladan O'zbekistonning ham mustaqilligi, davlat mustaqilligi, suvereniteti albatta tan olingan. Endi albatta bu yerda yana bitta omil bor, o'zini xalqini jipslashtirmoqchi, birlashtirmoqchi. Putin oxirgi paytlarda aytganidek, hech qanaqa korrupsiyaga qarshi kurash olib bora olmaydi. Olib borsa, o'zini do'stlariga, o'zini sinfdoshlariga bo'lib bergan iqtisodiyotni qaytadan o'sha mulklarni qaytib olsa, albatta bu uni tizimi qulaydi degan keyin. Nima qilish kerak? Islohotlar qilish kerak. Islohotlar qilsa, o'sha diktaturasini yumshatish kerak. Bu ham Putinning manfaatlariga kirmaydi, bu uni tizimini mag'lubiyatiga olib keladi. Nima qiladi? O'sha xalqni yana qizdiryapti. O'sha qozonga qaynab turgan qozonga yog' tashlab sepib turgandek, dushmanni oldi birlashish, sobiq ittifoq hududini tiklash, uni qumsash, imperialistik nimalar, ruslarda imperialistik kayfiyatlar bor albatta. Buni inobatga olmaslik noto'g'ri. Bu juda katta kasal bularga tekkan. Biz o'zbeklarda bunaqa narsa yo'q. Masalan, biz kimdir aytadi, Amir Temur saltanatini hududi nima, lekin hech kim buni aytmaydi. Kim buni zamonaviy siyosatga konvertatsiya qilaylik, o'sha tizim, o'sha hududni qaytib olaylik, u Temurga tegishli bo'lgan. Hech kim aytmaydi. Biz tushuna olmaymiz buni. Bu lekin ularni psixologiyasida, ularni tarixiy nima xotirasi ham umuman boshqacha psixologiya, biznikidek emas. O'shanda o'ynaydi. Ikkinchisi bu shantaj qilish tashqi dunyoni. Bir maqola chiqazyapti, ikkinchi jahon urushi 5 ta davlatlar butun dunyoni boshqarsin deb. Absurd-da, boshqa mamlakatlar hozir bunga hech qachon bo'ysunmaydi. Va mana shunaqa o'yinlar, qo'rqitish, masalan, men mashqib boshqa urush qilaman, qarab turinglar, yangi prezident bo'lgandan keyin Ukrainani ham tinch qo'ymayman, balki Belarusiyani tinch qo'ymayman, mana Qozog'istonni ruslar yashaydigan hududlari bor, tinch qo'ymayman, uni tinch qo'ymayman, buni tinch qo'ymayman degan gaplar. Endi albatta ochiq agar Putin bilan bahs qiladigan bo'lsangiz, siz tushuntirib berishingiz mumkin. Masalan, o'z vaqtida Rossiya ham boshqalarning yerlarini bosib olgan, Sibir, Ural hech qachon ruslarniki bo'lmagan va bosib olgandan keyin rivojlanish yo'liga surg'un qiladigan katta qamoqxonaga aylangan va Xitoyda ham shunaqa da'vogarliklar bor Rossiyani uzoq sharqiga nisbatan. Masalan, bunaqa gaplarni uzoq chuqurlash mumkin, lekin bu yerda tarix haqida gap ketmayapti, chunki tarix Putinga qiziq emas. Bu o'yin, lekin bu o'yin, bu bizga tegishli emas, buni biz jiddiy qabul qilmaylik desak noto'g'ri bo'ladi, chunki xuddi shunaqa aytganimdek Ukraina haqida gaplar ketgandi, rosa chaynalgandi. 10-15 yil, 20 yil Ukrainani chaynagan Rossiya propagandasi. Ukrainadagi davlat yo'q, Ukraina bu Ukraina chetdagi hudud, unaqa bunaqa palon piston. Oxiri o'shanda o'sha bahslar ketayotganda bu
haligi marginal, jiddiy tarixchilar emas, bularni hech qachon gapiga quloq solmanglar. Bu so'z erkinligi xohlasangiz, bizning tashqi siyosatimiz umuman bular bilan bog'liq emas degan bayonotlar bilan Rossiya juda ko'p chiqardi. Lekin natijada biz 2014-yili hammasini tomosha qildik. 20 yildan keyin shu gaplardan keyin bu nimaga aylandi? Boshqa kuzatuvchilarning fikrlariga qaraganda Rossiya aynan sobiq ittifoq hududida o'zini yetakchiligini o'rnatmoqchi va bu yo'lda aynan geopolitik rejalar bor va kerak bo'lsa harbiy kuchni ham ishlatishi mumkin degan fikrlar yo'q emas va bunga amaliy tasdiqlar ham bor. O'zbekiston uchun umuman xavf bormi bu gaplarda? Men nazarimda hech qanday xavf yo'q. Birinchidan, albatta, Rossiya aynan hozirgi konstitutsiyaga kiritiladigan qo'shimchalarda aynan o'zini Rossiya davlat huquqini xalqaro huquqdan ustuvorligini ham ta'minlamoqchi. Bu bor gap. Umuman olganda kuzatuvchilar shuni aytib o'tishyapti. Xalqaro huquq normalarini buzish hollari ham Rossiyada kuzatilgan avval. Qo'pol ravishda buzilgan bu normalar, bu ham bor gap. Bu albatta tashvishga solishi mumkin ma'lum darajada va o'ylantirishi mumkin. Lekin shu jumladan biz, masalan, O'zbekiston Rossiya bilan chegarasi mavjud bo'lmagan mamlakat. Bu jihatdan albatta bizda qo'shni mamlakatlar bilan delimitatsiya, demarkatsiya masalasida muammolar bor. Bu muammolar yechilyapti va bizning Tashqi ishlar vazirligimiz ham bu yo'nalishda ishlayapti juda aktiv. Bu masalada menimcha bu yerda biz hech qanday xavfga duch kelmaymiz.